Maktabdagi sevgi qanaqa bo'ladi? Labingni boling asaldek. Bu nima qiliq? Bularga dars kerak emas. Bularni hammasini qisib qo'ygan. Ko'zi. Menimcha, deyarli hammani birinchi muhabbati maktab paytida bo'lsa kerak, a? Sen bittasini sevasan, seni esa boshqasi. X egri qo'shilgan 8. Oppayni. Chiqib domini yech. Xo'p. O'qimaydi bular. Qo'lingga ruchka yoki bo'r tushib qolsa bo'ldi. Palonchi plyus pistonchi barobar sevgi deb yozilmagan joy qolmaydi. Nima bu? Masala ustoz, S X X. O'zi shu hamma 7-sinfdan keyin xayollari XX bo'lib ketdi. Qizig'i, sinfdagi ko'p bolalar bitta qizni yaxshi ko'rib qoladi. Honzo, anketa daftardagi 7-savolga kimni yozding? E bor e. E, tushunmadim. Xonzodami? Xonzoda? E, Xonzodami? Shu sevgini orqasidan bunaqasi ham bo'lib turadi. Ya ulan qara. Qiz talashyaptimi? E, uyalmaysanlarmi? Ikkita o'rtoq bitta qiz talashib urushgani. Yomon tegmadim hozir. Mana qara hozir, kechqurun vaqting qanaqa? E yo'qol e. Abdumanor, nima bo'lyapti? Ustoz, ana ikkala qizni ajrating, mani talashib urushyapti ikkalasi. Yaxshi-yu talashib urishsa. Yaxshi, просто xunugi yutyapti-da. Afsuski, bir kuni maktabni bitirasan va barcha shirin xotiralaring ana shu yerda qolib ketadi. Ey, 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 uyalmaysanlarmi? O'g'il bolalar ho'ngillab yig'lagani, erkak bolalaring. Yo'q bo'lib ketmalaring.